Odamlar dunyodagi eng yaxshi 10 daqiqalik film unvonini olgan filmni tomosha qilish uchun kinoteatrga yig'ilishdi. Qisqa daqiqalardan so'ng film boshlandi. Ekranda uyning shiftidan boshqa hech nima ko'rinmadi. 4-daqiqada ham shu ahvol. 5-daqiqada ham. 8-daqiqaga kelib ham shiftdan boshqa hech nima yo'q edi. Odamlar betoqatlana boshladi. Ba'zilar kinoteatrni tark etdi. Ba'zilari ketgan vaqtiga achindi. 9-daqiqada ekranda avtohalokat sabab bir umr to'shakka mixlanib, falaj bo'lib qolgan bola va uning yotog'i ko'rindi. Keyin esa ekranda mana bu yozuv aks etdi: "Bu bolakay yana necha yillarni shu zaylda davom ettiradi. Siz esa 8 daqiqa chidolmadingiz. Haydovchilar, sizdan iltimos, hech yo'q mana shu bolaning haqqi hurmati, yo'l harakati qoidalariga rioya qiling."